Xudo xola, to'yni boshlab qo'ydingiz, lekin pulingiz kamroq. Hamyonbop narxda atigi 800 ming so'mdan 62 ta predmeti bo'lgan набор ni ko'rsataman. Bularni hammasini Velmona Posudaga kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Qaranglar, качество lari juda ham zo'r. Yo'q, menga bu gulligi yoqmadi desanglar, mana har xil gulliklardan bor. Mana men bilan ham набор lari hammasi 800 ming so'mdan. Bundan tashqari bu do'kondan Italiya, Chexiya, Xitoydan keltirilgan 150 xildan ortiq посуда набор larni ham xarid qilib olishingiz mumkin. Mayerga tegayotgan paytda, qizlar, faqatgina yashil bogema bo'lardi. Hozir bo'lsa qaranglar, shu do'konni o'zida 100 xildan ortiq premium качество da bogemalarni topishingiz mumkin. Hozirgi kunda aynan mana shu daraxtligi rosa moda bo'layotgan ekan. Shu rangidanmi? Hozir hozir keyin kitob chiqib beraman. Qizlar, men pastki склад ga tushib chiqqunimgacha sizlar orqadagi завтрак набор larni ko'rib turinglar. Eng oxirgi urfdagilarni ham Velmona Posudada topsanglar bo'ladi. Xullas, do'kondagi narxlardan o'zim ham shokdaman. Sarpaga mehmon kutishga original посуда набор va bogemalar qidiryotgandingiz, shubhasiz Velmona Posudaga bemalol kelsangiz bo'ladi. Bu do'kondan hatto didi eng nozik injiq mijozlar ham o'zini didiga mos посуда набор va bogemalarni topa oladi. Manzilga keladigan bo'lsak, o'sha hammanglar biladigan Abu Sahl Chinni bozori, 3-qator, 147-do'kon. Manga ozgina uzoq ekanman, borolmayman, viloyatdanman deyotgan bo'lsangiz, sizni o'ylagan holda 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlari ham mavjud.